Assalomu alaykum, qadrli Teplomaster kuzatuvchilari. Bugun 18 may 2025 yil. Котёл larimiz bityapti, xudo xohlasa. Hozir tekshirish jarayonida. Tekshiruvlarimiz ham mana katta 380 kompressorimizda havo berib tekshiriladi. O'zimizni ishlab chiqarishimizdan narxlarimiz ham xudo xohlasa hamyonbop, atrofdan ko'ra arzonroq. Hamma yo'q o'zimizda bo'lganligini hisobiga lazerimiz, lista giftimiz, tashqarida yana bitgan котёл larimiz. Kimga shunaqa aqlli котёл lar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Доставка larimiz vodiyni shahar markazlariga bepul. Manzilimiz Kirgili temir bozori. Bilganlar biladi. Shu yerda qizil samomoyka bor. Mana shu to'g'rida. Shu samomoykadan chapga burilib kelsalaring joyimiz mana.